Моделка miz ham shunaqa шикарный качество da keldi. Просто man kamera bilan hozir ko'rsatib berolmayman hamma go'zalligini, lekin mana etaklarini mana ko'rishinglar mumkin. Полный вышивка и shunaqa chiroyli print tushirilgan. Yozgi ayni muddao, materiali ham shunaqa zo'r, дышащий, havo o'tkazadigan, tanaga yoqimli materiallardan ishlangan, полный натуральный состав. Хлопок плюс лен materiali, ремешок lari komplektda, ремешок lari ham chiroyli dizaynda ishlangan, пуговица lari, hamma detallarigacha ahamiyat berib ishlangan modelimiz, zo'r firmani ko'ylagi. Ko'rishinglar mumkin, mana etaklari qanaqa chiroyli, ichida подклад lari, ich ko'rinmasligi uchun oldi qismlarini mana ko'rsatib o'taman. Xuddi shu ko'ylakni bizada однотонный varianti bo'lgan, klientlarimiz rosa sevib olishdi, chunki haqiqatda качество lari zo'r ko'ylak. Shundoq kiyganda odam ustida богатый turadi. Narxlari bilan Telegramda qo'yamiz.